Singling bo'lsa nimalar bo'ladi? Mashinang qursin, qo'rqib ketdim. Endi sani quling bor, yordamching bor. Undan ko'p maqsadlarda foydalansa bo'ladi. Noza! Noza! Nima? Pul ber. Men magazinga chiqib kel. Men kirlarni yuv. Jaz erkib ketsang topib miyasini qotirasan. Maya qara. Umuman bolalar bilan gaplashma. Bu hayotda eng qilgan xato ishing o'sha bilan gaplashganing bo'ladi. O'tgan qaytganda turtib tepib o'tsang bo'ladi. Ja foydasi tegmay qolsa oldinga o'tkazib olib dardingni aytsang bo'ladi. Hali men erga tegib ketaman, o'shanda qadringga yetasan. Uydagi ishlarni kelishib qurasizlar. Nimaga idishlarni yuvmading? Yuvmoqchi edim, lekin bunda o'ylab qarasam, kecha kech keldingiz-a? Shuni oyimga aytsammi? Bor yo'qol o'zim yuvaman. Qizim sovchi keldi. Hozirjon choy olib kiraman. Sanga emas, seningga keldi. Nozimaga qara. Как раз bo'yani bo'lsa yigitimga rasming tashavorimi, bak farqimizga bormaydi-yu. Ozgina bo'lsa ham hurmat qilib opa deb chaqiradi. Opa, zarachigini berib tur. Opa, senga nima olib kelay? To'ydan keyin qayerda yashaymiz? Xotiroman u yopib qo'yganman Iskandar bildingizdan boshlanish to'lovini qildim. Endi 36 oyga 4 million 600 mingdan to'lasak bo'ldi, alohida chiqib ketadi. Vow, o'ziga o'xshagan keziyapmi? Kim bu? Bilmadim, bir gadoy-padoy bo'lsa kerak deb bor yo'qol jo'na. Senga o'xsharkan-a? Ko'chada bir xil kiyinib ahil yurishinglarga hammani havas keladi. Uyda esa Yo'q, qo'rqing. Yurishni boshlagan.